Kechir, ishda ushlanib qoldim. Ha, ko'rib turibman. Yarim soat bo'ldi уже. Afsuslantirdingiz uchrashuvga rozi bo'lganimga. Kechir, ishxonada ushlanib qoldim-da. Ha, senga gul oldim. Yana restoranga olib bormoqchi edim, lekin ko'rib tursan, pulim kamroq. Hazillashyapsizmi? Pullaringizni sotib olmoqchi bo'lyapsizmi meni? Men sizni kutyapman, pullaringiz emas. Tushuning, menga siz muhimsiz. Cho'ntagingizda qog'ozlaringiz emas. Yuring, men sizni yaxshi ko'rgan manti tayyorlaganman. Issiqqina yeb olasiz. Charchaganmisiz? Yo'q, ertalabdan beri o'zi hech bola yemagandim. Va yana bir narsa. Agar shu pullaringizni yana marta ustun qo'yadigan bo'lsangiz, o'sha restoranlaringizga yuravering. Tushundingizmi meni? Tushundim. Там, где другая галактика. Там, где созвездие ангелов.